umar ibn abdula oldiga bir kishi kelib boshqa bir odam haqida ba'zi narsalarni gapirdi bu narsa ko'p bo'lib turadi hayotimizda eng ko'p musibat ham shuni orqasiga keladi birovni yomonlab keladi birovga bo'ldi o'sha şey, yomonlangan odamni tekshirish yo'q aniqlash yo'q u yomon yomonni telpagi qozonda deydi bizni xalqimizda bo'ldi uning hamma amali yomon ko'rinib qoladi keyin birovni yomonlash bo'lsa yerga urib yomonlaymiz birovni maqtash bo'lsa yuqoriga chiqarib maqtaymiz yomonning telpagi qozonday bo'lib qoladi umar ibn abdulazizning oldiga kelib bir odam boshqa odam haqida yomon gaplarni gapirdi umar ibn abdul aziz nima dedilar nima qildilar istasang ishingni tekshirib ko'ramiz shu gapingni aniqlab ko'ramiz agar sen yolg'onchi bo'lsang qur'ondagi ey iymon keltirganlar agar fosiq xabar keltirsa aniqlab ko'ringlar hujrot surasidagi oyatga uh, kirgan bo'lasan shu oyatdan bo'lib qolasan fosiq bo'lib qolasan agar sen rost aytgan bo'lsang qalam surasida kishilarni ayblovchi chaqimchilik qilib yuruvchi degan oyat ahlidan bo'lasan yoki istasang seni avf qilib yuboramiz dedilar shunda haligi odam meni avf qiling ey mo'minlar amiri qayta qilmayman bu ishni dedilar g'iybatni yo'qotish uchun mana shunday javob qaytarish kerak kim bo'lishidan qat'iy nazar birovni yomonlab keldimi umar ibn abdulazizning sunnatlarini qilish kerak shu ishlarni qilish kerak